Исламбек, мархамат, туризм сохасы бойынша стартап лойхаңызды таныштырып, өзіңізді таныштырып, презентациядан бастап көрейік. Ассаламу алейкум. Мені өзім Ташкент Давлет Шахшинасы университеті 2-ші курс талабасымын. Хозырда Қытай тілді оқимын. Хозыр шпәтке болған қолатты. Енді 9-ші сыныпта өзім асыл қорылаймынды. Шаһарда чыккан пәтті, туристик фирмаларда, ёмынса мехмонханаларда башланышты анақа официант кейінчалік анақа уже ресепшнда отыра деген гидге ёрдамчы сыфатта ишлегенмін. Хозыркы холат сыфатта менге олдыроқ яна айтпаркка чыкканымда ошо жерде Усмон акке юл-юрук көрсөткөндө да, өзүм юнөлүшүм шакылланып шунака болуп калды. Энди бизде лойхага келадиган болсок, у номи хосте деп номланады ва өзүбүздүн шиорумуз, ар бир нерсе өзүгө хос шиорум болушлуг собуга сайёхлар окумунун өзүгө хос жазбасы деп таңдаганбыз. Энди муаммаларга келадиган болсок, хотел ва хостеллар, улардаги ички тартипсизликлер, бир дүйнө кагазбазлык, CRM базасы аз бир өзүнүн клиенттери болады. Ар жыл бахоргу маусумда бир кыл пайтты, бир кыл пайт анака саатларда келади. Улар хакында маалымат факат кагазда калып кетет. У архив кыдырышка туура келет. И яна муаммалардан бири жосун онлайн буйрутмасыга Booking.com кысобунда иштесе болады. Booking.com'да кемчилик бар. И уну жуттугу анча олдун бошлап, и уну кең таркалган. Азыр мисал үчүн mijozlarni zakazda misol uchun bitta mehmonxonada $25 hisobda oladigan bo'lsa, o'shani pul transaksiyasida mehmonxona hisobiga o'tayotganda o'rtadagi dallol sifatida Booking.com 15% tashkil qiladi. Hozir bizda 12% deb yozilgan, u 10% o'rtacha kassent hisobda tushiriladi. Bu birinchi yutuq tarafimiz ulardan. Yana Booking.com ulardagi ular minus tarafi xonalar haqida ma'lumotga to'liq olish iloji yo'q. Shunday kirasiz, xonani ko'rasiz, tam zakaz и все. Ammo narsani terasiz, zakaz berasiz. U mehmonxonani plyusi minusi ketdi уже. Misol uchun, to'g'ri, Booking.com'da katta auditoriya bor, lekin minus taraf bor. Biz buni qanday yechamiz? Biz har bitta mehmonxona, bizga kirayotgan mehmonxonalarni o'ziga alohida naqasini qilib beramiz. Ishini автоматлаштырып беребез. Уларга ярдәм бере дигән чыкты. Улар килгән мехмонхана, мисал өчен, мехмон үз бар, бизә картасы аркылы чыгарып берәде. Яна май букингыз бар икән, буларны һәммәсе үргән чыкты. Мехмонда виза картасы хисабыдан мәгълүмат чыкалады. И менә шу тизимне шуңа мозлаштырылса да, һеч канака мисал өчен кирттилады. И мисал өчен килгән хананы банк кылганны, качан кылганны, нима хакыда һәммә мәгълүмат күренәде. Bu user, misol uchun visitor o'sha turist sifatida qana ko'rinadi. Uni user tarafida xonalar, mehmonxona kiradi. Mehmonxonani kirgandan keyin xonalar sonlari bo'yicha turadi. Agar u xohlagan misol uchun faqatnaqasi status yuqoriroq bo'lsa, puli kattaroq tanlasa, o'zi tanlagan yo'nalishiga mos qilib ajratib beradi. O'shandan keyingi holatda kiradi. Aynan o'zi tanlagan xonani soatigacha zakaz qilish mumkin. Bunda transaksiya hisobida 10% bo'lganda, yoki 12% hisob bo'lganda, u yerda mehmonxona o'zining hisobini hisoblaydi-da i qo'yadi. Misol uchun $20 bo'lsa, 15% olsa $5 qo'shildi. Bu yerda 10% yoki 12% hisobiga $3 $15gacha narxni tushishi mumkin-da. Bu turistlarga ancha foyda. Кейін бұл минус тарафлары, плюс тарафлары оза ама шүйірді ішіде кіріп кетеді. Кейін хост фемилийлі, мысал үшін ғозыр маған өзім Бұқаро шахарды шынақа ойлаланы біламын, көпсі үй бар, ескі шахары ішіде уже тарихи обделеге ошап кеткен көчелері барды, олады турист керек, турист толыш керек, юнса мехмон қылыш керек. Кейін туристланы, психологиясын өрганып чықтым, олабылан ішіладым. Декабрда boshlagan bo'lsam, 3 oydan beri uydaman, lekin o'shangacha ish olib bordim-da shu yuzasidan. Ularga misol uchun keladigan host familylarga, mehmonlarga shunaqa narsa, turistlarga shunaqa narsa qiziqki, bir marta milliyligini ko'rib chiqib ketsa, misol uchun uyingizda siz bir marta turist mehmon qilsangiz bo'ladi.
Buxoroda shuni ular biznesga aylantirmoqchi, ularga naqa yo'q misol uchun. Keladigan klient tur firma orqali kelishi mumkin, yoki mehmonxona orqali kelishi mumkin. Ulardan keladigan klient haftasi bitta bo'lishi mumkin, yoki ikkita bo'lishi mumkin. И bu alohida biznes sifatida hostelimga kirib ketish mumkin. Keyin gidlar, gidlar ham ishini o'rganib chiqdim-da. Misol uchun, turistni tur paket sotib olganda agar gid zakaz qilmagan bo'lsa, gidni topish usuli shunday mehmonxonasiga boradi. U menga gid kerak deydi. U yerdagi misol uchun gaplashgan odam kerakli odamga aytadi, "Chok" deydi, turistga gid kerak ekan, gid top deydi. U ham shunday daftarni ochadi. O'sha bo'yicha ketadi. Tantan qanaqa? И у yerda qanaqa bo'ladi? Qaysi biridan ko'proq foiz oladi ishlagani uchun? Ular ham o'shani tanlaydi-da, turistga aytadi. Turist bilan gid o'rtasidagi muammo shundaki, misol uchun gid aytadi, menga $30 kuniga bersa, i qancha qo'shib aytsangiz sizniki deydi. Yo'q bo'lmasa siz qancha desangiz, 15% sizniki deydi. Ana shunaqa holatlarni minus ol chiqarib tashlaydi. Keyin tur firmalar uchun eng kerakli bo'ladigan muammo buni aynan Toshkentda naqa tur firmalarini o'rtacha 20tami 15tacha tur firmalar bilan bordim. Ularga keladigan muammo mehmonxonalar, masalan, turist uchun joy yo'qmagani uchun almashtiradi. O'shanga qaysi mehmonxona top berish bilmaydi. Bizani proyektda shu narsa ko'rinadi. Nimagaki tur firmami, любой user kirib ko'rganda ular biladiki, mehmonxonada bu joy bor. Endi bu ish joy bor degani borib uni ko'rish kerak degan emas, bu brom qiladi, boradi. Misol uchun tur firmalarni shunaqa lifehacki bor ekan, buni shu ishim jarayonida o'rgandim-da, nima qiladi? Ko'rishi mumkin, borib o'zi zakaz qilishi mumkin. Bu yerda platforma qolib ketishi mumkin. O'shaning uchun ular yana tur firmalar bu orada zakaz qilgani uchun 15%dan 30%gacha o'zini haqqini qo'shadi-da. Shuni ham sal kamaytirish hisobiga tur firmalar bizan bilan shartnoma qilgan holatda misol uchun bizda tranzaksiyada 12% yoki 10% ushlab qolinsa, o'shanda 25 ishlash jarayoniga qarab 30%gacha qo'shiladi. Bu o'zi $1 $4gacha to'r keladi agar 50-60 dollarlik bir kunlik mehmonxonaga bo'lsa. Endi bitta turist faraz qiling, u 4 kun, 5 kun, 10 kun ham zakaz qilishi mumkin. Har bitta kunlik hisobiga shuncha to'g'ri keladi. Endi turistlar uchun yuqoridagi hamma qulayliklar mavjud bo'ladi. Gidni topa oladi, hotel host o'zi xohlagandek qila oladi. Misol uchun aynan host family misol uchun bir marta mehmon bo'lishni xohlaydi, lekin ko'p qolib ketishni xohlamaydi, o'zingiz bilasiz. Bizda o'zbeklarda shunaqa ko'p qolalik uyga kirsangiz, shug'ur, tartibsizlik bo'lishi mumkin. Mehmon keldi desangiz, ammo aqlli bo'ladi. O'shan holatiga bir marta mehmon kelib ketsa, hammasi bekam ko'st bo'ladi degan umidda. Tushunarli. Keyingi slaydingiz bormi? Bor. Endi muammolarning yechimi hozirda buni hammasini aytib ketdim. Slaydimda ko'rsatilgan bu yerda. Problema yechimlarini aytib ketdim. Endi bozor talabiga keladigan bo'lsak, hotel va hostellar, misol uchun Hyatt Regency yana kattaroq bo'lgan unaqalarda bu platforma o'zligi qilib olishganda, misol uchun kichkina hostel bo'lsa, hotelga qilishga qurbi yetmaydi. Booking.com'dan shunchaki zakaz olinishi uchun kirilgan xolos, ularning ishini tartiblashtirib qilinadigan bo'lsa, ancha yuqori bo'ladi. Hotel hostellardan ko'p bilan gaplashib ko'rdim. Aka dedi, siz beradigan tennis qanaqa men bilmayman, uni prob qilish kerak, demo qilish kerak. Shunaqa deyishdi. Hozir sizdan har bitta xonasiga pulli qilishingiz mumkin, bepul qilishingiz mumkin. U bizaga beradigan tennisga bog'liq. Keyin misol uchun siz katta auditoriyaga moslab qilgan bo'lsangiz, katta mehmonxonaligiga dedi. Ularga siz $1 desangiz ham, $5 desangiz ham ularga bilinmaydi, degan hostellar sal qiynalib qolishi mumkin. Shu bozor talabi o'sha yerda aytib o'tilgandek, gidlarni tartibsizlik haqida aytib o'tildi. Gidlarga talab bor, turistlar aylanib yuraydi, oddiy Toshkentdan misol uchun skverda ko'rsangiz, ko'pchilik yuraydi, yo'lmasa ko'chada bilmaydigan gidlar yo'lmasa o'zi yuraydi, yo'lmasa Instagram telefon qilib sirasi chaqirishadi birinchi ikkinchi postbollarni kelsin deb.
ula yo o'zi o'qiydimi yo borib aylantiraman da. Na agar opni tarjimon bo'lsa, kerakli joylarga yetib bemalol ko'rsata oladi. Tushunarli. Bo'ldim, tugadim Islombek? Yo, hozir yana uzr, yana daromad manbai bunda hozir tranzaksiyalar hisob kitob qilinganda hotel va hostellarda hozir Booking.com'da 15% ishlanadigan bo'lsa, bizada atiga 10% tushiriladi. Endi bu vaziyatga qaraladi. Shuni tashkil qiladi. Tarjimonlar, misol uchun ular soat bo'yi yoki kun bo'yi oladigan haqida 15% saqlab qolinadi. Host familiyalardan esa 25%. Tur firmalardan tushgan foiz faqat 10% tranzaksiyadan bo'y naqani, misol uchun bizdan u host familiyani zakaz qiladimi? Naqa uchun turist uchun yo host family turist yo host farqi o'shani 25% o'tkazib beriladi. Bu nimaga yordam beradi? Tur firmani bizaga ushlab turish uchun bizdan oladigan tennisni qadriyat ko'tarish uchun. Keyin daromad manbai bu yerda ichki reklama ham bo'ladi. Ichki reklama hisobiga misol uchun bu yerda turist 100 tarafda ko'rinadigan tur firmalar, host familiyalar, tarjimonlar o'zini reklama qilishi orqali pul topishi mumkin. I platformadan foydalanish, aytganimdek, hotel va hostellarning ishini avtomatizatsiya qilgan hisobiga oylik to'lov bo'ladi. Konkurentlar faqat Booking.com faqatgina sayyohlarni xonasini onlayn zakaz qilishdi. I bunda sal qulayliklar yo'q. Marketingga keladigan bo'lsak, tur firmalar zanjiridan foydalanadi. Misol uchun bitta tur firmani, katta tur firmani O'zbekiston bo'yicha kamida 25 ta filiali bo'lsa, ularni har bittasini chet davlatlar bilan nechtadir kontrakti bor. Shular orqali naqa qilsa bo'ladi. Keyin ularni saytlari bor, katta-katta tur firmalari o'zining sayti bor, yerda turistlar kiradi. Ular orqali foydalansa bo'ladi. Keyin aeroportlar va ularning saytlaridan foydalansa bo'ladi. Keyin social media loyihaning hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, aynan bizda pul muammo bo'lgan hisobiga faqat pen topish va uni o'rganish bo'yicha ish olib borilmoqda. Faqat aynan backendda unutilgan akam bor. O'sha kishi anaqa algoritm qanaqa qilib, qanaqa qilish haqida boshqa o'tiryaptilar. Endi moliyaviy prognozlarga keladigan bo'lsak, oddiy Buxoroning hisobida agar platformadan ishlanadigan holatiga kelsak, oddiy Buxoroning o'zida 150 dan ortiq hotel va hostel bor. Endi o'rtacha har bittasidan $15 yozganman, buni $10 har bitta ishini qilgani uchun platformasini ularga platformani foydalanish ishini tanzita qilgani uchun oylik to'lov bo'lganda, bu chiqadi, bu qaysidir ma'noda xom shotda tarjimonlar bularning yo'nalishi, bu aslan O'zbekistonda pro qilib dunyo bo'yicha chiqish niyatim. Keyin summaga keladigan bo'lsak, hozirgi holat bo'yicha aynan hisoblab chiqqanimiz bo'yicha $50,000 $100,000 ketadi. Endi u ketadigan vaqt oraligiga qaraydi. Misol uchun qurdingiz sizga yoqmadi, yo qayerdir buzildi, u vaqt oladi. Yana u degani aytishni ortiqcha pul to'lash kerak degan. O'shaning uchun $50,000 $100,000 bu dunyoni egallash uchun ketadigan narsaki, reklamaga $100,000 $300,000 bu butun dunyoni qamrab olishga ketadigan reklama hisobiga ketadigan summa yozilgan. O'zbekiston hisobida bo'lsa $50,000 yetadi. Aynan. Endi bizning guruhga keladigan bo'lsak, men o'zim founderman, 20 yoshdan Toshkent shaxsimizda institutda o'qiyman. Bizdan front end developerimiz bor. Ancha yosh bo'lishiga qaramasdan ancha o'qni, misol uchun men bilim yoshlarimda degan narsaga qo'shilamanda, bizni naqa Ruziyev Asadbek. Bizni asosan naqa aytishniklarimizdan bir backend developer Ustam Uvid. Bu kishi Tatuni o'qib bitirganlar, prezident Dallas stipendiyanti, hozirda grant hisobida Amerikada o'qishlari kerak edi. Bir yil o'qib keldilar. Karantin sotda uyda o'tiribdilar. Hozir lekin misol uchun Umid hozirmanda bo'ladigan problema, Umiddagi freelancer hisobida ishlaydi. U kishi man berayotgan ishni bepul qilgisi kelmaydi. Ikki xil odam bo'ladi-da. Bittasi oylikka ishlaydi, bittasi foydaga ishlaydi. Bu kishi oylikka ishlashni xohlaydi. O'shaning uchun mani ishim bilan salkam suvlanadi. Tushunarli. Islombek, rahmat kattakon.
Hozirgi paytda men to'g'ri tushunmayapman, qani prototip tayyormas sizlarda? Prototip qilishga pul kerak. Ha, shunaqa. Hech qaysi mehmonxonalarni ulamagansiz? Yo'q, ana prototipim hisobida faqat men pen o'rganganman. Hozir agar men prototipni qilaman degan bo'lgan taqdirimda ham hozir boshlang'ichiga hamma funksiyalarni ichida kiriladigan bo'ladigan bo'lsa, hozir menga 15 ming kerak bo'ladi prototip uchun. Hozir misol uchun men biron joyda ishlagan bo'lgan taqdirimda men tikardim, misol uchun uydagilardan yordam so'rasam, uydagilar misol uchun oylik ishlaydigan odamlar, tavakkal tushunarli. Tushunarli. Hozirgi mana masalan, hozirgi mana pandemiya paytidagi auditoriyani qanaqa qilib olmoqchisiz? Pandemiya davrida auditoriya ko'p misol uchun onlaynlashadi. E'tibor berganimiz o'zimizdan уже dastavkalar, anaqalar уже onlayn bo'lib. Shu mehmonlar kelish kerak-ku, bu yerga qanchalik ko'p turistlar kelish. Aynan men pandemiyagacha bo'lgan holatni aytmayman. Pandemiyagacha bo'lgan holatni aytaman. Pandemiyani bilmayman. O'sha holatni men prognozim bo'yicha O'zbekiston bo'yicha 9 million qanchadir aholi kirib keladi degan O'zbek turizm uz saytidagi statistika endi bu qanchalik to'g'ri, men bilmayman. 9300 qanchadirda chetdan o'zbeklar kirib chiqishini 35% chiqarib tashladim. 6 million soft deb olsak dedim, shuni 100% deydik 6 million. Shuni 20%ini hisoblagandim. Tushunarli. Tushunarli. Islombek, rahmat sizga kattakon. Anaqangiz proyektingiz qiziq. Faqatgina shu anaqasi borki, avvalgina vaqt kutish kerak, qanchalik turistik salohiyat yanada oldingiga qarab ozgina anaqa qaytib olish kerakligini. Bo'lmasam sizga mablag' qilaylik, siz o'z tarafingizdan o'sha 15 ming dollarga prototip qilish kerak deyapsiz. O'shani rasxodini kamaytirgan holda o'sha birinchi prototipini o'sha oddiygina qilib, arzonroq qilib qilishni o'ylab ko'ring, qanaqasiga qilib qilish. Va anaqasi turistlik salohiyat O'zbekistonda tag'in rivojlangandan keyin tag'in bir marta siz bilan уже yangicha bozor bo'lganda уже o'sha pandemiya paytidagi qanchalik turistik salohiyat rivojlanishiga qarab tag'in bir suhbat qilamiz. Sam po sebe proyektingiz o'zi qiziq. Rahmat kattakon. Islombek. Prototipimni eng kam variant keladigani hozir Telegramda bot qilib o'sha bilan ishlab ko'rish hisobda qilsa bo'ladi. Ham o'rtacha 3-4 ming dollar tushadi. Tushunarli, tushunarli. O'shani ilojisi bo'lsa, o'sha partnyorlarni o'sha sherikchilik anaqasida qilib ko'ring, chunki proyektingiz o'zi qiziqga o'xshayapti. Rahmat sizga kattakon. Rahmat. Rahmat. Rahmat, xayr.